Sinfdoshingga uylansang. Axiri san uylandim, sinfdosh. Endi nima qilamiz? Maktab odam anatomiya darsida 47-bet esingda. Suyulma, xo'pmi? Umuman, bu yoqdan bo'lingan, u yog'i saniki, bu yog'i maniki, man tomonga umuman o'tmagin. Baraka topgin, unaqa parta bo'sh bo'lib maktab payti bo'lardi. Kim mani sansirama, man sani endi eringman. O'rganolmayapman-da, Mirzohid. Mirzohid nima? Jonimdi. Nima qilyapsan, xotin? Nimaga Nargiz rasmini bo'yab tashlading vinyetkaga? Nimaga vinyetkani seni oldingda turadi bo'lmasa? Birinchidan mani sansiramang. Kim uga mani sinfdoshim bo'ladi. Nima qilasan endi? O'zimni rasmimni yopishtirib qo'yman. Bitta shu rasmi bor edi, ya Nargiz. Uf. Mirzohid aka! Mirzohid aka! Ha, babay! Nimaga maktab payti laqabim bilan chaqiryapsan? Ip o'tqiz beray. O'tkazolmayapsanmi, Esmeralda? Sinf fondiga bitta sen qolding, pul ber. Voy, Esmeralda, sinf fondi u maktab paytida bo'lardi. Unda oila fondiga ber. Nima qilasan u pullarni? O'zimga telefon olmoqchiman. U agarchi mani sansiramasang, hoziroq yangi telefon olib beraman. Серьёзно, Mirzohid, yur, olib ber. Voy bala, voy, Mirzohidga deyolmasang ham, ja bo'lmasa Papay aka-da. Xotin, qara, diskontda Galaxy A17 qop-qora telefoni 12 oyga 229 ming so'm ekan. Xohlasang, mana Honor X7D telefonlari 12 oyga 219 ming so'mdan. Tanla. Adasi, kir yuvish mashinasi Premier 7 kiloligini oppog'i 12 oyga atiga 299 ming so'mdan. Alo, o'rtoq, diskontda 0012 aksiyasi ketayotgan ekan. Barcha texnikalar uchun. Manzilimi shunday: Taqachida Nazarbek mostiga yetmasdan chap qo'lingda 9 etajkali domi birinchi etajda joylashgan. Bu aksiya 10 apreldan 20 aprelgacha amal qiladi. Tez keling. Rahmat, papay aka. Xotin, bugun hamma sinfdoshi yig'ilayotgan ekan, o'sha yoqqa boraman. Voy, unda men ham boraman. Yo'q, uyda o'tirgin, qizg'anaman. Ha, mayli, xo'p bo'ladi. Qaytgancha Nargiz ham bor ekanmi? Kelarkan. Unda sen ham bormaysan.